G'azzaning gavjum ko'chalaridan birida yosh bir erkak o'ziga o't qo'ydi. Olovni odamlar o'chirdilar. Uni kasalxonaga olib borishdi. Biroq u 2 kundan keyin olamdan o'tdi. Musiqachi yangi turmush qurgan Fotih Harbni o'z joniga qasd qilishga nima undadi? Bibisining quchog'ida uxlayotgan bu bola Fotining farzandi. Hech kim bilmaydi. Nega u bunday qildi? Lekin u hamisha biz qanday hayot kechirmoqdamiz deb o'zidan so'rardi. Menda ham shunday savol tug'iladi. G'azzaning chegarasidagi noqarorliklar haqidagi xabarlar tez-tez quloqqa chalinmoqda. Biroq Birlashgan Millatlar Tashkiloti xodimlari G'azzaning yosh yigitlari haqida tashvishdalar. Bu kabi hodisalar ko'p ro'y bermoqda. Asosan ko'p hollarda o'z joniga qasd qilish va yo bunga urinish yoshlar va o'smirlar orasida ro'y bermoqda. Gohida ular bunga erishadilar ham. O'z joniga qasd qilish yagona muammo emas, balki oilaviy zo'ravonlik ham xavotirli ko'rinishlaridan yana biri. Birlashgan Millatlar Tashkilotining klinikida ayollar tushkunlikka tushgan yerlari, shuningdek asabiy farzandlarining ruhiy ahvoli qanday qilib yaxshilash yo'llarini o'rganishmoqda. Bir kishi tushkunlikka tushganda juda yomon fikrlar miyasiga keladi. Ammo siz oilangiz uchun kuchli bo'lishingiz kerak. Bir ona farzandiga o'rnak bo'lishi uchun, agarda baxtsiz bo'lsa ham, qanday baxtli yashashni o'rgatishi kerak. Agarda u shunday o'rnak bo'lmasa, hayot mazmuni yo'qoladi. G'azza o'nlab yil davomida vayron bo'lmoqda. Urush, iqtisodiy buhron va qashshoqlik o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Suv ichishga yaramaydi. Kuniga 3 soat barq beriladi. Bolalar ham yordamga muhtoj. Ushbu markazni boshqarayotgan bolalarni asrang tashkilotiga ko'ra, G'azzadagi bolalarning 95% ruhiy kasalliklarni boshidan kechirmoqda. Portlashlardan dahshatga tushgan bolalar kechalar bostiriqlab chiqadilar.